Farzand tarbiyasida kechikish mumkin emas. Xususiy maktab tanlayotganda o'zi men nimalarga e'tibor berishim kerak o'zi? Muhit va xavfsiz muhit bo'lishi kerak. Bir kunda 8 dan 5 gacha shuncha dars. Lekin bu bosim emas. 3 yilda an'ana qildik. Ota-onalar kuni, onalar kuni, otalar kuni. 10 daqiqa farzandi bilan suhbat qilsin. Mayli darsini so'ramasin, darslarni qilishiga yordam bermasin, shunchaki suhbat. Ortiqcha o'quvchilarga ustoz topib bera olmasak, yaxshi ustoz topmagan bo'lsak, o'sha sinfni ochmay qo'yaveramiz. O'zi yaxshi o'quvchi deganda kimni tushunishimiz kerak? Robot texnika darsida o'quvchilarimiz aqlli parkovkani ishlab chiqishdi. Yechimni qarang. Mudarrisning o'zi asosiy missiyasi nimada? Assalomu alaykum aziz kuzatuvchilar, ota-onalar. Sofxon aka, bugun maktablar borgan sari xususiy maktablar ortib boryapti. Aynan bu maktablarga bo'lgan talablar ortib boryapti va ota-onalar farzandlarining kelajagi uchun maktab tanlashyapti. Va bu tanlashda ular interyer yoki qanaqadir binoni ko'rinishiga yoki narxiga yoki qanaqadir reklamaga emas, farzandini kelajak 10 yildagi muhiti, o'zini tutishi va oladigan bilimlarini tanlovini qilishadi. Aynan mana shu farzandlarning kelajak 10 yildagi ularni tarbiyasida, muhitida mudarrisning o'rni qanaqa? Har bir ota-ona farzandini kelajakda yaxshi, komil inson bo'lishini istaydi. To'g'ri qaror qilyaptimi o'zi? To'g'ri qaror qabul qilishligi uchun nimalarga e'tibor berish kerak? Va mudarris bugun bozorda taklif qilayotgan takliflari o'zi aslida nimalardan kelib chiqadi? Buni asosida nima yotadi? Mana shular bo'yicha gaplashsak. Rahmat, assalomu alaykum. Xo'sh, muhit haqida yaxshi gap aytdingiz. O'zi mudarris maktabini e'tirof etganda ota-onalar birinchi navbatda muhit haqida gapirishadi. Mudarris maktabidagi qadriyatlardan kelib chiqqan holdagi muhit, do'stona muhit, halollikka, daxldorlikka, xavfsizlikka, tarbiyaga, o'zbekona tarbiyaga asoslangan muhit farzandlarimizni kamida yaxshi odam bo'lishiga bir sharoit yaratadigan. Hozir xususiy maktablar ko'paymoqda va oxirgi yillarda tug'ilish bizda ancha o'sgan. Ya'ni O'zbekiston ancha yoshardi. Bu degani, demak yoshlarimiz, maktab o'quvchilari yana ham soni ko'paydi. Bu ta'limga bo'lgan, maktabga bo'lgan ehtiyojni yana ham ko'paytiradi. Ya'ni xususiy maktab bitta binoda belgilangan o'quvchini qabul qila oladi xolos. Masalan, mudarris maktabida maksimal sinfimiz 24 ta. Bitta sinfda eng ko'pi bilan 24 ta o'quvchi bo'ladi. Undan ko'p bo'lmaydi, chunki mumkin emas. Boshqa xususiy maktablarda ham xuddi shunaqa norma bor. O'sha belgilab qo'ygan qarorlar, ta'lim to'g'risidagi qonunlar, 80-sonli qaror bor. Bu bo'yicha o'shandan o'tmasligimiz kerak. O'sha litsenziya talablari bajarilmaslar. Demak, birinchi o'rinda kam o'quvchi, yaxshi natija. Ya'ni ustozlarimizda o'quvchilarga bemalol vaqt ajratishga bo'lgan imkoniyati bor. Ya'ni fokus qarata oladi. Globallashib borayotgan davrimizda, zamonaviylashib ketayotgan davrimizda texnologiya, sun'iy intellekt davri rivojlangan va mana bunday gadjetlar, telefonlar, internet butun dunyoni ko'rib turgan bir paytimizda bolalarimizni rivojlanishida, bolalarimizni ijtimoiy faol bo'lib rivojlanishida, bolalarimizni ijtimoiy va tarbiyaviy faol rivojlanishida muhit juda katta rol o'ynaydi. Muhit juda katta rol o'ynaydi. Shuning uchun ham mudarris maktabi aynan yaxshi muhitni, ya'ni sog'lom muhitni ushlab turishga doim o'zini birinchi vazifasi deb bilgan va bunga qattiq harakat qilyapti. Zo'r, tushunarli. Hozir bitta statistika bor, ya'ni o'sha kunuzda e'lon qilingan, o'sha 2025-yil dekabrda e'lon qilingan statistika bo'yicha oxirgi 6 yil ichida xususiy maktabda o'qiyotgan o'quvchilarning soni 13.700 tadan 112.000 taga oshgan. Ya'ni bu 75% o'sish degan. Bu 2025-yil oxiridagi statistika va hozir borgan sari yana ortib borgan. Biz hozir mudarrislik ichiga kirishdan avval siz mana shu xususiy maktablar bilan birgalikda o'sha ta'lim tizimida qanaqadir bir taklifini berayotgan maktab sifatida ayta olasizmi? Ya'ni odamlar, ya'ni ota-onalar farzandini aynan faqat shu 35 tadan 25 talik muhitga o'tkazish uchun farzandini beryaptimi? Yoki qanaqa kutuvlar bilan beryapti o'zi farzandini xususiy maktabga, yoki shunchaki o'zini ovutish uchun beryaptimi? Masalan, ya'ni men farzandim xususiy maktabda shunaqa qarash ham yo'q emas. Ya'ni aynan xususiy maktabga bo'lgan qarash davlat maktabidan qanaqa qiymatlar bera oladi xususiy maktab? Umumiy mazmunda javob bersangiz. Xo'sh, agar kimdir menga nima uchun yoki ota-ona xususiy maktabga berish uchun nimaga tayyor bo'lish kerak, nima qilish kerak desa, men aytamanki, birinchi o'rinda ota-ona o'zi tayyor bo'lish kerak. Ota-onaning o'zi
xususiy maktabga berishga tayyor bo'lish kerak va kutuvini to'g'ri qilib olish kerak. Afsuski, hozir ertalab 8 dan 5 gacha xususiy maktablar qarab turadi deb shunchaki vaqtini o'sha paytda ishda bo'laman degan ma'noda beradigan ota-onalarimiz afsuski ko'payib qolgan. Mudarrisda ham bunday o'quvchilar bor, lekin mudarrisga kirish uchun biz imtihon qilamiz va suhbat qilamiz. Va har chorakning yakunida, har oyning yakunida monitoring imtihonlaridan o'zlashtirishi past bo'lgan, tarbiyasida muammosi bo'lgan o'quvchilar yiqiladi. Ya'ni biz xayrlashgacha boramiz. Ota-onaga men aytgan bo'lardimki, birinchi o'rinda ota-ona maktab tanlashdan oldin muhit tanlash kerak va undan keyin ustoz tanlash kerak. Birinchi sinf, ikkinchi sinf, ya'ni boshlang'ich sinflarda ustoz tanlanadi. Bu 100% ustoz tanlanadi natijaga erishish uchun. Unga hashamatli binolar, deylik, o'zi masaj qilib qo'yadigan kreslo yoki qanaqadir bir neo texnologiyalar asosida yaralgan parta ikkinchi o'rinda bolaga. Ikkinchi o'rinda. Ya'ni o'sha jigarrang doska bilan ham dunyoda juda katta o'zgarishlar qilgan insonlarni bilamiz. Oddiy jigarrang yoki yashil doska bilan ham. Yoki faqat smart xonada o'qib, hech narsa qilmayotgan, hech qanday natijaga erishmayotgan o'quvchilarni ham bilamiz. Ya'ni faqatgina tashqi ko'rinish, interyer, o'sha zamonaviylik bu yaxshi ta'lim degani emas. Yoki faqatgina o'ta kuchli reklama. Biz endi juda katta, hozir endi busiz iloj yo'q. Sizni bilishi kerak, odamlar siz nima qilayotganingizni bilishi kerak va buni eng yaxshi bildirish usuli bu reklama. Shuning uchun reklamani o'zi ham yetarlimi? Yo'q, yetarli emas. Yetarli emas. Maktabni qandayligini yoki meni farzandimga qanday foydasi bor degan savolga javobni qachon bila oladi ota-ona? Qachonki bolasi o'qib ko'rgandan keyin bila oladi. Ya'ni kamida qanchadir ham bir chorak deylik, o'rtacha bir chorak agar o'qisa, bizda adaptatsiya vaqti agar o'quvchini imtihonlari, suhbat natijalariga qarab, bir haftadan 3 oygacha davom etadi. Ya'ni 3 oygacha biz o'quvchilarga vaqt beramiz. Ya'ni bizga moslashishi, bizning muhitimizga tushishi. Mudarrisning o'ziga yarasha qoidalari bor, o'quvchilarning qoidalari bor. Ya'ni baland ovozda ustozga gapirmaslik, o'rtog'iga har xil yomon gaplar bilan, so'kish bilan gapirmaslik, urushmaslik. Agar qarama-qarshi jins vakili bilan yoki o'g'il qiz o'g'il bilan qandaydir munosabat umuman qurmaslik. Agar bu holatlar bo'lsa, masalan, munosabat va ustozga nisbatan hurmatsizlik, hattoki ota-onasiga bo'lgan hurmatsizlik bo'lsa ham bizda yaxshigina jazolash bor. Bu jazolash haydashgacha olib keladi maktabda. Bir yilda bitta filialdan 20 ga yaqin o'quvchilar haydaladigan maktablardan bittasimiz. Bizda hozir 1400 ga yaqin o'quvchilar o'qiydi filiallarimizda va muhit uchun, yaxshi muhitni yaratish uchun biz qaysi taraf o'quvchidan voz kechishdan hech qachon to'xtamaganmiz. Yo'q, bu bizga qanaqadir pul yoki biznesga qanaqadir ta'sir qiladi degan tushuncha umuman bo'lmagan. Bitta muhim narsani aytishim kerak, mudarrisning rahbariyatida, ta'sischilarida hech qachon bitta o'quvchiga pul sifatida qarash bo'lmagan. Faqatgina o'sha ta'lim beruvchi maktab va ta'lim oluvchi o'quvchi sifatidagi munosabatni, ota-ona bilan ham ota-onaga biz hech qachon mijoz sifatida, aynan klient yoki mijoz sifatida qaramaymiz. Qabulga kelganda ham, suhbat jarayonida ham faqatgina o'sha o'quvchining ota-onasi. Bitta muhim narsa bor-da, xususiy maktab inkubator tayyorlamaydi. Xususiy maktab qanaqadir robotlar yasab chiqarib olmaydi. Ya'ni xususiy maktabda ham hamma bola aqlli bo'lib ketavermaydi. Xususiy maktab muhit beradi. Xususiy maktabda o'quvchilar soni nisbatan kamroq, qaysidir ham maktablarga yoki davlat maktablariga nisbatan kamroq, o'quvchilar soni sinfda kamroq va bemalol aytishim kerak, ustozlarimizning salohiyati ham ancha yuqoriroq bo'lganligini hisobiga muhitga moslashish oson kechadi va muhitni ushlab qolish osonroq bo'ladi. Imkoni bor narsa bo'ladi. Zo'r, tushunarli. Hozir demak, mudarris maktabi kirishdan avval imtihonlar bor. Imtihondan saralab o'tadi. Mabodo o'sha filtrdan qanaqadir o'tib ketgani bo'lsa, u oraliq saralash davomida ular bilan xayrlashishga to'g'ri keladi. Endi men sohxonaga, masalan, meni farzandlarim bor. O'sha yaqinda bitta farzandim kelgusi yilga maktabga kirish arafasida. Keling, men o'sha farzandim uchun xususiy maktab tanlayotgan inson sifatida suhbat davomida savollarim bor, berib boraman. Endi masalan, aytaylik, umumiy xususiy maktablar berayotgan takliflar bor. Ya'ni o'sha 8 dan 5 gacha farzandini olib o'tirish.
Bu qaysidir ma'noda bu xususiy maktablar beradigan yaxshi qiymat bu. Masalan, ota-ona uchun agar u yaxshi muhitda bo'lsa, bu ota-ona uchun xotirjamlik beradi. Chunki maktabdan keyin band qilish kerak, boshqa va siz bilan yana to'xtalamiz. Ya'ni 8 dan 5 gacha o'zi farzand nima qiladi u yerda? Shunchaki qanaqadir mashg'ulot bilan shunchaki band qilinadimi yoki qanaqadir rejali ravishda, tizimli ravishda tashkil qilingan bo'yicha ham gaplashamiz. Endi xususiy maktab tanlayotganda o'zi men nimalarga e'tibor berishim kerak o'zi? Shu bo'yicha. Rahmat. Xo'sh. Xususiy maktab, umuman maktab tanlayotganda birinchi o'rinda lokatsiyani men taklif qilgan bo'lardim. Ya'ni bolaga qatnashiga qulay joy bo'lgani ma'qul. Hech bo'lmaganda ota-onaga qulay bo'lishi kerak. Vaqt olmasligi kerak, ya'ni o'quvchi kechikmasligi kerak. Va o'quvchi juda ham kech uyga bormasligi kerak. Agar u davlat maktabi bo'lsa ham, 2 gacha bo'ladigan maktab bo'lsa ham, 5 gacha bo'lgan xavfsizlik jihatdan ham. Ikkinchisi muhit va xavfsiz muhit bo'lishi kerak. Xavfsiz hudud yoki xavfsiz muhit degani faqatgina 24 ga 7 qo'riqlanadigan unaqa hudud emas. U ham bor aslida. Lekin xavfsiz muhit nafaqat jismoniy, ya'ni o'sha kameralar, qo'riqlash xizmati, uni atrofidagi do'stlari, ustozlarning muomalasi, uni kun davomida o'tayotgan darslari, u kimlar bilan do'st bo'layapti, ana o'sha ham xavfsiz muhit hisoblanadi. Va undan keyingisi va eng muhimlaridan biri bu ustozi. Agar siz farzandingiz boshlang'ich sinf bo'lsa, boya aytganimdek, ustoz tanlaysiz. Maktabdagi o'sha sharoitlar ikkinchi o'ringa o'tadi siz uchun. O'zi umuman hamma ota-ona uchun ham shunaqa. Birinchi o'rinda demak ta'lim tizimi, o'qituvchi va undan keyin sharoitlar bo'lishi kerak aslida. Bu meni fikrim. Undan keyin xususiy maktab tanlayotganda eng muhim narsalardan yana bittasi u qadriyatlar. O'zi xususiy maktab missiyasi nima edi? Qadriyati nima edi? Nima uchun boshlagan? Nimalar qilgan shu paytgacha? Natijalarga ham to'xtalish kerak. Hozirgi vaqtda natijalar, qanday natijalar? Masalan, mudarris maktabi 1 yilda o'zida adashmasam 120 tadan oshiq bu yil 25-26 o'quv yilining o'zida 120 tadan oshiq ingliz tili va arab tilidan 0 IELTS attana sertifikatlarini qo'lga kiritdik. Eng yosh arab tilidan 0chilar bizda. Rekordda O'zbekistonda yangilashmadi. Yaqinda chiqdi 9 yoshli o'quvchimiz, 2-sinf o'quvchimiz sertifikat oldi ingliz tilidan. Ya'ni sizni farzandingiz shunga o'xshagan o'quvchilar bilan o'rtoq bo'ladi-da. Ya'ni maqsadi aniq, kelajakda umidi bor, nima qilayotganini biladi. Chunki bizda tarbiya darslarida shaxsiy rivojlantirish alohida o'tiladi. Tarbiya darslarimiz bor, o'zimizni u darsda mavzularda o'sha shaxsiy gigiyenadan tortib, kelajakdagi orzular, nima, qanaqa, qanday erishiladi, qanday erishsa bo'ladi, maqsad qo'yish, erishish kabi narsalar o'rgatilinadi. Shuni hisobiga sizni farzandingiz uchun qadriyatlari yaxshi, muhiti xavfsiz va atrofidagi do'stlari o'zimiz tilda aytganda tarbiyali bo'lgani ma'qul. O'ylaymanki, mudarris bu narsani bera oladi. Zo'r. Rahmat. Men umumiy marketing sohasida ta'lim beramiz. Avvaldan berib kelganmiz. O'sha 7 yildan beri marketing mutaxassis sifatida faoliyat yuritamiz. Agentstvamiz bor va yosh kadrlar bilan ishlaymiz. Va jamoamizga har doimiy ravishda asosan tashqaridan kadr olmaymiz, o'zimiz tayyorlab olamiz va bir so'z aytamiz. Ya'ni agar soft ko'nikmalaring yaxshi bo'lsa, ya'ni o'sha yumshoq ko'nikmalar, masalan, o'zini tutishi, o'zini ustida ishlashi, qadriyati agar bo'lsa, biz qattiq ko'nikmalarni o'zimiz o'qitib, o'rganib tayyor qilib olamiz deb aytamizda. Ya'ni mana muhit deganingizga men hali qo'shimcha qilmoqchiman. Ya'ni haqiqatda hozir juda muhim bo'lib qoldi bu ko'nikma. Ya'ni u soft ko'nikma, insonni o'sha o'zini tutishi deymizmi, sal qo'polroq bo'lsa ham o'sha farosati deymizmi, bu narsalar albatta qayerda shakllansa muhit. Hozir ochiqni aytaman, masalan, umumiy natijalar juda ham yaxshi. Xo'p, endi menda bir savol bor edi. Mudarris maktabida o'zi berilayotgan, aytaylik, bitta farzand, bitta o'quvchi kelib, markazga kelib, bitirib chiqib ketgungacha qanaqa qadamlarda bosib o'tadi o'zi? Shu bo'yicha ham bir ma'lumot bersangiz, ya'ni buni orqasida qanaqa jamoa ishlaydi, kimlar ishlaydi umumiy? Ya'ni ustozlarni qanaqa formatda saralab olinadi? Kim dars beradi o'zi? Ota-onaga qiziq-ku bu. Masalan, men farzandim bermoqchiman. Menga yaqinda nima bo'ldi-yu?
futbolda nimada o'sha hamma joyda aytildi, milliy murabbiy bo'lgani yaxshi edi. Chunki millatning ruhini his qiladigan murabbiy bo'lsa yaxshi edi deyildi va bu aynan biz ustozlarda ham ko'pchilik masalan chet ellik ustozlarga qiziqadi kimdir. Men o'zimda qarash qanaqa, shu millatda qanaqadir bir kuchli, salohiyatli insonlar yetishib chiqishini istagan, haqiqiy millatni yukini his qilgan ustozlar bo'lsa menga qiziq. Va shu o'rinda bir nima qildik, ya'ni murabbiyni, futboldagi murabbiyni almashtirish mumkin, lekin yo'qotilgan tarbiyani emas deb nima qildik. Ya'ni shu o'rinda bizda o'zi qanaqa ustozlar ishlaydi, qanaqa qilib olinadi u ustozlar, shu bo'yicha ham to'xtalsak. Xo'sh, mudarrisda katta jamoa ishlaydi. Maktablarimizni o'zida, endi mudarris ikki tizim, bilasizlar, o'quv markazlarimiz, bog'chalarimiz va hozirda 4 ta filial maktabimiz bor. Maktablarimizni o'zida 400 ga yaqin xodimlar ishlaydi. Ulardan 250 dan oshig'i ustozlar. Mudarrisga kirish qanday bo'ladi? Biz o'tgan yilgi statistika bo'yicha 70 nafar yangi xodim oldik. Chunki o'tgan yil yangi filial ochgan. 70 nafar yangi xodim olganmiz. Bular 2,5 mingdan oshiq nomzodlar orasidan saralab olingan. Bu degani taxminan 35-36 ta odamdan bittasini biz mudarrisga ishga ola oldik. Ketma-ketligi bor. Birinchi o'sha HR o'rganadi, backgroundini, o'sha CV, ya'ni rezyumesini o'rganadi, keyin suhbat qiladi HR. Suhbatdan keyin psixologik suhbat bor, undan keyin test bor. Testdan o'tgandan keyin demo dars o'tib beradi, ya'ni o'qituvchi, bizga kirmoqchi bo'lgan o'qituvchi dars o'tib berish kerak. Undan keyin o'sha o'quv tarbiyaviy ishlar bo'yicha direktor o'rinbosarining suhbatdan o'tgandan keyin direktor bilan kelishuvga kelinadi. Ya'ni orada hech kim sakrab tashlab keta olmaydi. Ustozlarimizda bundan tashqari bizga ishga kirgan o'qituvchilarimizda azaldan bitta an'ana bor, ta'lim tizimida ustoz shogird degan tizim bor. Ishlayotgan yili kamroq bo'lgan yangi yosh ustozlar tajribasi kattaroq, ancha yildan buyon ishlayotgan ustozlarga biriktiriladi. Bu tizimni biz qattiq ushlaganmiz. Ya'ni ustoz shogird an'anasini kerak bo'lsa o'sha buyruqlar ishtirib qo'yib berganmiz va bu ham qadriyatlar boshqa joyga qochib ketmasligiga, qadriyatlar o'zgarib qolmasligiga bir qanaqadir muhim rol o'ynaydi. Endi ustoz eng muhimi. Bu yil biz deylik bitta filialimizda 10 ta yangi sinf ochmoqchi bo'lsak, biz oldin ustoz topamiz. Agar biz 10-chi yangi sinfimizga ustoz topa olmasak, u sinf ocha olmaymiz. Ya'ni birinchi o'quvchini qabul qilib olib, keyin ustoz olmaymiz. Birinchi ustoz topiladi, ustoz bizning qadriyatlarimizga to'g'ri keladi, ustoz bizning farzandlarimizni o'qiy olishiga ko'zimiz yetadi, sinovlarimizdan o'tadi, keyin unga sinf ochamiz. Boshqa ustoz, boshqa nima deydi? Yuqori sinflardan ham xuddi shunday. Agar biz 6-sinfdagi ortiqcha o'quvchilarga ustoz topib bera olmasak, yaxshi ustoz topmagan bo'lsak, o'sha sinfni ochmay qo'yaveramiz. Bizdagi asosiy yana bitta muhim narsalardan bittasi shu. Kadr masalasiga men doim aytaman, direktor sifatida kadr masalasiga injiqroq odamman deyman-da. Qiyinroq deyman, ya'ni qadriyatlarni qattiq ushlashga harakat qilamiz. Xo'sh, o'zi aslida ustoz nima beradi? Ustoz faqat bilim bermaydi-da. Masalan, eng yaxshi bo'lgan ustozingiz kim bo'lgan? Eslaysizmi maktabda? Qaysi fan ustozi bo'lgan? Ona tili adabiyot. Yaxshi bo'lgan ustoz bo'lganmi? Hamma gaplar esingizda qolgan, to'g'rimi? 7-sinfda ham dars o'tganmilar? 3-chorakdagi 7-mavzu nima edi? Tushunyapsizmi? O'qituvchi faqat bilim bermaydi-da. O'qituvchi ko'nikma beradi. Uni yurishi, uni sizga bo'lgan munosabati, uni sizni venangizga tushishi, o'qituvchi venaga tushishi kerak. Shunda o'quvchi qahramonga aylanadi, o'quvchi uchadi. Shunchaki uzru qo'pol bo'lsa ham, taxta bo'lib kirib ketadigan, darsga kirib ketadigan, shunchaki robot bo'lib, yaxshi masala, deb o'tib ketadigan o'qituvchi uzoqqa bormaydi. Mudarrisda har holda uzoqqa bormaydi. Chunki ular shaxsni o'qitadi-da. Uni fikri bor, uni hissiyoti bor, xarakteri bor, uni dunyoqarashi bor, uni orzulari bor. O'shanday o'zimizga o'xshagan, kamida o'zimizga o'xshagan shaxsni o'qitadigan inson hech bo'lmaganda o'shanday fikrlash kerak. U uchun fikrlash kerak. Uni o'ylash kerak. Bu narsaga biz qattiq e'tibor beryapmiz. Harakat qilyapmiz, o'qityapmiz ustozlarimizni, testlar qilyapmiz, attestatsiyalar bo'ladi bizda har yil oxirida.
Bu yilgi attestatsiyada mana 2025-26 o'quv yili tugadi. Masalan, bitta filialimizda ikkita o'quvchi ustoz bilan xayrlashdik. Ikkita ustoz bilan aynan attestatsiyadan o'tolmadi, xayrlashdik. Bu qanday natija desangiz, bu zo'r natija. Qolgan hamma ustozimiz bilan o'quv yilini davom ettiramiz. Ya'ni ularning natijalari, ularni qilgan ishlari, farzandlarimizni, o'quvchilarimizni o'qitgani bizga to'g'ri keldi. Ular natijalar qilishdi. Bu keyingi kelayotgan ustozlarimiz uchun yaxshi muhitni ushlab turish degani. Keyingi kelayotgan o'quvchilarimiz uchun tayyor muhitni davom ettirish degani. Juda ham ko'p xususiy maktablarda, umuman maktablarda muammolardan bittasi ustozlarning tezsiz almashishi. Bu muammo bizda ham bo'lgan. Biz boshida birinchi yilda adashmasam 80% ustozimiz bilan xayrlashganmiz. Tasavvur qiling, bir o'quv yili tugadi, 80% o'quvchi ustoz biz bilan ishlamayapti. Ya'ni biz xayrlashyapmiz. Biz demak yildan yilga takomillashyapmiz. Yildan yilga o'zimizni tizimimizni, o'zimizning talablarimizni qo'yganimiz sari ustozlarimizni chiday olmagani biz bilan ishlolmayapti. Ikkinchi yil nima bo'ldi desangiz, ikkinchi yil 80% ustoz qoldi. Ya'ni biz o'zimizni gapimizni ayta oldik, o'zimizni qadriyatlarimizni, missiyamizni, kelajakdagi ko'rayotgan o'sha visionimizni ko'rsata oldik, bildira oldik va ustozlar biz bilan ishlayapti. Mana endi 4 yildan keyin nima bo'lyapti? Siz 4 yildan keyin bor yo'g'i bitta fildan 2 yoki 3 ta ustoz ketyapti xolos. Qolganlar biz bilan qoladi. Biz bilan qolmoqchi va biz ham ular bilan ishlamoqchimiz. Bu degani bizda o'sha men yuqorida aytgan muhit allaqachon shakllangan degani. Zo'r, tushunarli. Hozir masalan o'sha ustozni ta'lim beradi. Masalan birinchi e'tibor beradigan jihatimiz to'g'ri ustozni tanlab olishlik. To'g'ri ustozni tanlab olishlik va bu yoqda berilayotgan talablarga qiziqish bildirgan, talablarga ko'nikkan ustozlar bilan ishlab kelinyapti. Agar ko'nikmagani bilan xayrlashilgan. Endi masalan o'zi ustozni o'ziga tashlab qo'yilganmi yoki bo'lmasa qanaqadir tizim tomonlama ham ularni qo'llab-quvvatlaniladi. Ya'ni nazorat tizimi bo'lishi mumkin yoki bolani o'sha maktabga vaqtida olib kelib qo'yish tizimi bo'lishi mumkin. Ya'ni shu bo'yicha, ya'ni ustoz aytaylik, hozir men savolim shundan iboratki, bola o'zi yaxshi o'quvchi deganda nimani tushunamiz? Bunga alohida to'xtalamiz. Orzu qilgan farzandni, o'quvchini tayyorlash uchun faqat ustozning o'zini roli bormi yoki undan tashqari qanaqadir proseslar ham bormi maktabda? Xo'sh, boya aytganimdek, ustozlarimiz HR bo'limi orqali ishga qabul qilinadi. Ya'ni bizda HR nazorati doim bor. HR nazorati deganda men aytamanki, HRlar bizning ustozlarimiz advokatlari deyman. Chunki HRlar xodimlar tomon bo'lishi kerak. Lekin shu bilan birga ular nazorat qiladi. Darsga kelish vaqti, dars o'tishi. O'zi belgilab qo'ygan reglament bor. Bu har bitta ustozga tushuntirilgan. Darsni qanday boshlash, qanday davom ettirish, qanday tugash, nimalar bo'lishi kerak, umumiy qolip bor. Bu qolipni maktablarimizdagi o'quv, tarbiyaviy ishlar bo'yicha direktor o'rinbosarlari tekshiradi. Ya'ni har bitta direktor o'rinbosarimizni vazifasi bor. Haftada nechtadir ham o'qituvchining darsini kirib, dars tahlili qilish kerak ular. O'qituvchi o'sha bitta dars 45 minut davomida nimalar qila oldi? Darsni olib borganligi, o'sha ta'sir doirasi, o'quvchilarni tushunganligi, hammasi o'rganiladi va u muhokama qilinadi. Agar yaxshi bo'lsa, ya'ni biz xohlagandek ajoyib dars bo'lgan bo'lsa, bu albatta e'tirof etiladi. Agar darsda muammolari bo'lsa, birinchi navbatda o'zi bilan o'sha muammolari tushuntiriladi. Va bizda kamera nazorati bor. Ustozlarimizni o'zini o'quvchilarimiz nazorati alohida. Lekin mana biz qo'shdik, endi ustozlarimizni kamera orqali kuzatyapmiz. Bu balkim qaysidir ham ustozlarga noqulaylik tug'dirishi mumkin. Lekin ko'p ustozlarimiz bundan xursand bo'lishdi. Juda ko'p ustozlar bundan xursand bo'lishdi. Ya'ni biz bilan ko'p yildan buyon ishlayotgan ustozlarimiz o'zini rivojlanayotganligini sezmoqda-da. Masalan, bundan 4 yil oldin bunaqa edim, 2 yil oldin bunaqa edim yoki o'tgan yili bunaqa edim, endi mana bunday o'zgarish bo'ldi menda degan fikrlash paydo bo'lganini hisobiga ko'pchilik ustozlarimiz juda zo'r qabul qilyapti, ya'ni kamera nazoratini. Endi kamera orqali ham kuzatib, o'sha biz xohlagan nima deydi, ta'limni, biz xohlayotgan muhitni, biz xohlayotgan qarashni o'quvchiga beryaptimi, bermayaptimi, biz yana nazorat qila olamiz. Lekin bu bosim emas. Nazorat bosim emas. Buni to'g'ri tushunish kerak. Ya'ni bosim bilan emas.
hamma narsa to'g'ri tushuntirilgan holda yoki muhokamalarimizda xuddi mana shunaqa o'tirib, kamchiliklarini kerak bo'lsa yozib, mana o'zim tushuntirgan paytlarimda ham yozib va unga yechim, albatta yechim beriladi. To'g'rilab ol, sen buni xato qilding deb oldiga tashlanmaydi. Yechim beriladi. Buni o'rniga mana bunday qilsang yaxshi bo'lardi yoki mana buni qilib ko'rgin degan maslahatni o'sha head teacherlarimiz, ya'ni bosh ustozlarimiz, ustozlarimiz, ustoz shogird an'anasi bo'yicha ustozlarimiz va zauchlarimiz o'zi bitta o'qituvchiga 3 ta odam kamidan mas'ul direktordan tashqari. O'zi yaxshi o'quvchi deganda kimni tushunishimiz kerak? Masalan, 5 bahoga o'qigan o'quvchini tushunamizmi yoki odob va axloqda o'rni bo'lgan nimani tushunamizmi? Ya'ni o'zi hozirgi holatda bizga murojaat qilayotgan ota-onalar asosan nimani ko'proq so'rashadi bizda? Va nimani ko'proq so'rasa to'g'riroq bo'ladi? Yaxshi o'quvchi, yomon o'quvchi deganda meni qarashim sal boshqacharoq. Balkim kimlardir menga qo'shilmas. Yomon o'quvchi yo'q. Yaxshi o'quvchi. Qachonki biz o'quvchini yaxshi tomonlarini yopamiz, keyin yomonlik boshlanadi. Xuddi qorong'i yorug'likka o'xshaydi. Masalan, qorong'ulik yo'q narsa aslida. Qachonki yorug'lik tugaydi, qorong'ulik boshlanadi. Yomonlik yo'q aslida. Qachon yaxshiligimiz tugab qoladi, keyin yomonlik boshlanadi. O'quvchini yaxshi tomonlarini ustoz ko'rmaslikni boshlaganda u yomon o'quvchiga o'xshashi mumkin, lekin yomon o'quvchi yo'q. Mudarrisda demak yomon o'quvchi yo'q. Yo'q, mudarrisda yomon o'quvchi yo'q. Hamma o'quvchini qanaqadir nima deydi, iqtidori bor-da. Biz muhokama qilamiz, palonchi o'quvchini haydaymiz. Nimaga? Bu mana bunaqa qiladi. Bu demak darsga xalal beradi. Bu nimadir deganda kamida bitta ustozimiz, lekin bu masalan matematika yaxshi o'qiydi deydi. Yoki lekin bu rosa mehribonda deydi. Bizda masalan 3 ta fandan X qo'ysa, ya'ni 3 ta asosiy fanlar matematika, ingliz tili, arab tili fanlarimiz bo'lmaydi bu. Hech qaysidan natija qila olmaymiz desak, u muhokamaga qo'yiladi. Balkim bu o'quvchi bilan xayrlasharmiz degan ma'nosi bor. Va tarbiya darsi. Agar hammasi plyus qo'yib, lekin bitta tarbiya ustozimiz yo'q, buni tarbiyalay olmadim desa, biz xayrlashishgacha olib boramizda. Endi shunaqa o'zimizni ichki tartib qoida bo'yicha ketma-ketligimiz bor. Xayrlashgacha bo'lgan qanaqadir choralar bor. Jarayon ungacha masalan bitta o'quvchi nimadir xato qildi, bo'ldi. Kengash tuzib sirasi hayda yorishmas. Ungacha olib boramiz. Ya'ni deylik, menga direktor sifatida taklif olib kirishganda, men bu o'quvchini haydamoqchimiz deb taklif olib kirganda, haydalish sabablarini so'ramayman-da. Haydalmasligi uchun nima qilding? Ana o'quvchi bilan yaxshi tomonga o'zgarish uchun uni ko'p nuqsoni bor ekan, kamchiligi bor ekan. Bunga har xil omillar bor. Agar u omillar haqida gapirsak, juda ko'p, u alohida podkast, alohida suhbat bo'ladi. Ya'ni ota-ona qayerda xato qilgan, muhit nima xato qilgan, qanaqa o'sgan, va hokazo. Bu juda ham katta narsa, lekin maktabga keldi, 8 dan 5 gacha mudarris mas'ul. 8 dan 5 gacha. To'g'ri, ayrim o'quvchilarni o'zgartira olmaymiz. U uchun ota-ona biz bilan yelka turib berish kerak. Va hamma o'quvchi uchun ota-ona yelkama-yelka turib berish kerak. Chunki ko'nikmalarni biz beramiz, xarakterini ota-ona ko'rsatadi. Bilimni biz beramiz, so'ra olish, ya'ni uni mustahkamlash baribir ota-onaning ko'magi bilan. Yaqinda bir do'stimiz bilan gaplashib qolganimda aytdilarki, ya'ni maktab, bog'cha bu hech qachon ota-ona bo'la olmaydi. Ota-ona bitta bo'ladi, tabiiy. Ota-ona bitta bo'ladi va bu ustoz bo'ladi. Ikkisining roli bor. Ya'ni ota-onaning vazifalari bor, maktabni, bog'chani o'zini vazifalari bor deb aytildi va bu fikr menga yoqdi. Ya'ni bu yerda ota-ona, siz aytgandek, ota-ona ham farzandini albatta qo'llab-quvvatlash kerak. Bu ota-ona qaysi jihatdan qo'llab-quvvatlashini ota-onalar bilan ishlaganda qanaqadir tavsiyalar berib boriladimi? Mudarrisda 3 yildan 4 yil bo'lgan bo'lsa, 1-yil kamroq bo'lgan, 3 yildan buyon an'ana qildik. Ota-onalar kuni, onalar kuni, otalar kuni. Biz otalar kunini ham ko'p o'tkazib turamiz. Afsusli joylari bor. Biz 80% dan ko'p hali qabul qila olmadik otalarni. 80% dan ko'p hali otalarni, ya'ni 100% otalar kela olmayapti. Endi ish ko'p otalarda. Ota-onani farzand tarbiyasidagi o'rni juda muhim. O'ta muhim. Masalan, men o'zimdan misol keltiraman. Agar mana bizlarni kuzatib turgan ota-onalar bo'lsa, hech bo'lmaganda otangizday tarbiya qiling bolangizni. Hech bo'lmasa otangizday tarbiya qiling. Shunda siz yaxshi ota-ona bo'lasiz. Farqi yo'q, otangiz sizni qanday tarbiya qilgan.
balkim urib tarbiya qilgandir, balkim yaxshi gapirib tarbiya qilgandir, lekin u sizga aytgan narsalarni, u sizga qilgan o'sha mehrni, tarbiyani farzandingizga bering, shunda siz yaxshi ota-ona bo'lasiz kamida. Kamida o'zingiz farzand tarbiyalaysiz. Men yaqingacha o'zim otam ingliz tilini biladi deb o'ylardim-da. Chunki otam men maktabda o'qib yurgan paytimda men bilan ingliz tilida suhbatlashgan. Lekin otam ingliz tilini umuman bilmas ekanlar-da. Ishlasizmi? Dars qilardik. Men darsimni tekshirayotganlarida ko'rib inglizcha daftarim yoki kitobimdan o'zbekcha deb inglizchasini aytchi deb shunaqa qilib dars qilganlar-da men bilan. Va aytganimda yaqingacha dadam inglizcha ham bilsalar kerak-da deb o'ylab yurardim. Yoki bir kundaligimga to'g'ri baho olib qolsa, tushuntirish uchun o'ylab o'tirardim. Podyezdda o'sha domda yashaganimizda podyezdda o'tirib olib hozir nima deyman? To'g'ri oldingmi? Sizlar nima deyman degan. Ya'ni bizda har kuni suhbat bo'lgan. Demak, otam men bilan har kuni suhbat qilgan. Kunim haqida, rejalarim haqida, ertangi rejalarim haqida. Agar ota-onalarimiz uzog'i 10 minut, mayli, undan ko'piga vaqti yo'qdir, undan ko'p bo'lsa asli yaxshi. Kamida 10 minut. 10 daqiqa farzandi bilan suhbat qilsin. Mayli darsini so'ramasin, mayli bir darslarni qilishiga yordam bermasin, shunchaki suhbat. Shunchaki kelajakdagi rejalari. Hozir juda yomon narsa bor-da. Qanchalik aytish to'g'ri yoki noto'g'ri bilmadim-u, hammaning muammolari bor, qarzlari bor, kreditlari bor, nimalardir ishlari ko'p va o'sha muammolar dasturxon atrofida bolalarning oldida aytiladi. O'zi pulim yetmayapti, o'zi ishim ko'p, o'zi palon joyga borishim kerak, ulgurmayapman, o'zi mana bunaqa, to'xtab tur sen deydi. Lekin endi nima qilishimiz kerak? Bunga men tavsiya qilgan bo'lardim. O'sha muammolarga boladan yechim ko'taylik. Bersin yechimini, xato bo'lsin mayli. Masalan, mana bunaqa muammomiz bor, do'stlar yoki bolalar, o'g'lim, qizim. Nima qilsak bo'ladi? Shunaqa chiroyli yechimlar beradi. Biz maktabda sanab ko'rdik buni. Maktabda, sinfda, dars jarayonlarida nimadir maktabning muammosini hattoki aytdik. Boshqa muammomiz bor. Masalan, har xil narsa bo'lishi mumkin. Bu tozalik masalasi muammomiz bo'lishi mumkin. Yoki qanaqadir tartibsizlik bo'yicha muammomiz bo'lishi mumkin. O'quvchilarni oshxonaga tushishligi qanaqadir bir tizimlashtirish bo'yicha muammolarimizni o'quvchilarimizga aytganda, ular shunaqa chiroyli yechimlar berishdi. Ular zo'r yechimlar berishdi va uni biz ko'pchiligini qildik. Maktabda ta'sis qildik va bu o'z yonusini berdi. Yechimini berdi va bu o'quvchilar uchun ham yaxshi narsa. Ya'ni ular eshitilyapti. Oilada eshitilgan farzand muvaffaqiyatga erishishi aniq. Muammoni o'quvchilarimiz bilan muhokama qilishdi. Maktabimizda oldida parkovka, o'zi umuman shaharda parkovka muammo bo'lyapti. Xuddi shu muammoni aytdik. Mashina ko'payib ketyapti, bunaqasi kelsangiz bo'lar ekan desak, robototexnika darsida o'quvchilarimiz endi bizda IT robototexnika yaxshi o'qitiladi. Aqlli parkovkani ishlab chiqishdi. Yechimni qarang. Maketini qilishdi uni. Xuddi startap loyihadek haqiqiy dasturlab, maketlarini yasab, sensorli qilib, aqlli parkovka yasab berishdi-da. Nima bo'ldi desangiz, biz buni boshqacha so'rashimiz mumkin, aytishimiz mumkin. Ota-onalarga aytinglar, o'shundoq mashina ko'payib ketdi. Yo'q qo'ymasin yoki mana bunaqa bo'lsin. Piyodaga hammang muammolarimni shunaqa yechishim mumkinmi? Yo'q, mumkin emas. Men muammoni boshqacharoq o'quvchilarga yetkazdik. Nima deysizlar bolalar? Masalan, parkovka muammo bo'lyapti maktabimiz oldida yoki boshqa joyda. Nima qilsak bo'lar ekan deganda, kamida 3 ta 4 ta yechim. Aqlli parkovka bo'yicha yoki bolalarni prost shunchaki eshitishimiz kerak. Demak, maktab muhit beradi, professional ustozlarni beradi, tizim beradi va ularga bugungi kunda eng zamonaviy bilimlarni beradi. Va bu o'rinda ota-ona uni qo'llab-quvvatlab tursa bas. Daraxt ekilsa ham unga qancha yaxshi parvarish bo'lsa, to'g'ri paytda to'g'ri ishlov berilsa, u yaxshi ko'karadi. Va bu istalgan bugungi kunda ko'p tadbirkorlik yo'nalishida ham agar sherik yaxshi bo'lsa, muvaffaqiyatga erishish ehtimoli juda ham yuqori bo'ladi. Va bu yerda ota-ona va maktab birgalikda yaxshi sherik sifatida ishlash kerak bo'ladi. Shunaqa. Agar ikkisidan qaysi biridir vazifasini bajarmasa, unda muvaffaqiyatsiz. Bir tomonda og'riq paydo bo'ladi-da. Albatta. O'zi hozir bu o'rinda mana bozordagi og'riq bor. Mana og'riqlar haqida gaplashyapmiz. Ota-onaning roli, jamiyatdagi turli xil nima va tendensiyalar kundan kunga rivojlanib boryapti. Masalan, farzand ota-onada aqlli bo'ladimi? Albatta.
U chunki nimaga desa, avval 10 yil avvalgi texnologiya hozir yo'q. Masalan, yillar davomida qilinayotgan narsa daqiqalarda qilinyapti, masalan. Va aynan masalan hozir mudarrisda robototexnika, IT kurslari bo'lishiga ham qaysidir ma'noda bolani muhandis butun dunyodagi muammo, masalan. Aynan siz aytayotgan narsa muhandislar ko'payapti O'zbekistonda va bu borada umuman og'riqlardan kelib chiqib mudarrisning o'zi asosiy missiyasi nimada? Masalan, missiyasi shu bo'yicha bitta ochiqlab ketsak, mudarris asosiy maqsadi, missiyasi, mudarris mana 1400 ta odamni birlashtirdi. 1400 ta o'quvchini, ya'ni o'quvchini albatta ota-onasi bor. Ota-onasi deganda bu 2800 ta ota-ona tanlov qilgan degani va bundan tashqari 400 ta jamoadoshni birlashtirdi. Va bu qaysi missiya orqali birlashtirib kelyapti va borgan sari masalan hozir yangi filiallar ochilyapti. Aynan o'sha missiyasi bo'yicha aytsangiz. Mudarris ochilayotganda ta'sischilarimiz bitta asosiy vazifani o'z oldiga qo'ygan. Ya'ni ta'limga ko'mak. Buni sal kengaytiraman. Ta'limga ko'mak bu umumiy tushuncha. Ta'limga, bilimni tarbiya asnosida o'rta xol insonlar ham o'qita oladigan sistema yaratish, tizim yaratish bo'lgan asosiy maqsad. Va shu bo'yicha ketyapmiz. Biz faqat bilim berishga, faqat o'sha vunderkindlar, faqat ixtirochilar emas, tarbiyali ixtirochilarni. Faqatgina seferchi, IELTSchi emas, tarbiyali demak tilshunoslarni. Faqatgina muhandislar, demak IT bo'yicha bir dasturchilar emas, tarbiyali, qadriyatli dasturchilarni tayyorlaydigan maktab sifatida o'zimizni faoliyatimizni davom ettiryapmiz. Bizni maktabimizni tugatgan o'quvchilar balkim Nobel olmas, balkim hammasi ham ixtirochi bo'lmas, lekin kamida qadriyati va tarbiyasi bor mutaxassis bo'lishi aniq. Va bizning maqsadimiz shu. Biz shunga harakat qilyapmiz. Bizni maktabimizni tugatgan hamma o'quvchi ham olim bo'lmas, lekin bizni maktabimizni tugatgan hamma o'quvchi ham hech bo'lmaganda tarbiyali o'g'il, tarbiyali qiz bo'lishi kerak. Mana bizning missiyamiz. Bizning maqsadimiz shu. Va qilayotgan ishlarimiz hammasi mana shuni atrofida qurilyapti. 5-sinfdan boshlab biz o'quvchilarimizni yo'nalishlarga bo'lyapmiz. Ya'ni bo'ldi, mana shu 5 ta yoki 7 ta fanni o'qishga majbursan emas, o'quvchini iqtidoridan kelib chiqqan holda, deylik, men matematikani yaxshi bilmasligim mumkin, lekin tilni o'rganishga bo'lgan ishtiyoqim baland, demak men til yo'nalishida yaxshi natijalar qila olaman. Yoki sizda o'sha tilni o'rganish bo'yicha ishtiyoq pastroq, lekin aniq fanlarga, robototexnikaga, ITga bo'lgan o'zingiz ishtiyoqingiz balandligi uchun sizga demak IT, robototexnika, matematika darslariga ko'proq urg'u beramiz. O'sha bo'yicha yo'nalishlar beramiz. Shu uchun bizda 9-sinflarimiz halitdan SAT olib universitetda talaba bo'lishgan, lekin hali yosh yetmayapti. Shu uchun bizda 300 dan ortiq tayyor startap loyihalar bor va bularning orasida sotilganlari bor. Bizning o'quvchilarimiz 7-sinf, 8-sinf o'quvchilarimiz startap loyihalar sotyapti. Mudarrisda hech qanday qo'shimchaga bormasdan o'zimizning maktabdagi IT darsidan bizning o'quvchilarimiz xabaringiz bor, o'tgan yili 2000 ta robot bir vaqtda yasab O'zbekiston Ginneslar rekordlar kitobiga kirdi. 40 ta o'quvchi bizning mudarris o'quvchilarimiz. Top 10 ta topilgan 2000 tani orasidan o'sha Ginnes familiya ismi Ginnes o'sha kitobiga, daftariga tushgan o'sha top 10 dan bittasi mudarris o'quvchisi va u hech qaysi qo'shimchaga bormagan. U bizning qadriyatlarga bo'ysunib, bizning qadriyatlarga asoslangan tarbiyamizga qarab robototexnika o'rgangan. U robot yasayapti. Maktab o'quvchisi adashmasam 8-sinf tugatdi. Zo'r. Demak, mudarrisning asosiy maqsadi komil inson tarbiyalash. Shunday. Ya'ni universitetga kiritish emasda, ya'ni asosiy maqsad, lekin bularning ichida iqtidorlarini topib, ularning iqtidorlarini qo'llab-quvvatlash. Endi universitetga kiritish emas degani bu umumiy emas. Bizda bu yil 11-sinflarimiz tugatdi. Ularning deyarli hammasi talaba bo'ladi. Chunki hammasida kamida 2 tadan sertifikat, bitta 2 ta sertifikati bor va kecha o'qidik, bir o'quvchimiz o'sha top 300 ga kiradi dunyo bo'yicha. Koreyadagi 5-universitet top 5 o'shanga 100% grant yutdi.
Janubiy Koreyaga va qolganlari ham topshirgan universitetlarga ularning javobini kutyapmiz. Men hozir yuqorida aytgan tarbiyaga, qadriyatga asoslanib, uni qiziqishi, ishtiyoqidan kelib chiqib o'qitsak, u albatta universitetga kirishi aniqda. Agar biz bergan narsani hazm qila olsa, ustozlarimiz o'rgatgan narsani yaxshi qabul qila olgan har qanday o'quvchi oliy ta'lim muammo bo'lmaydi. Va amalda shunaqa bo'lib kelyapti. Amalda shunday bo'lyapti. Zo'r. Xo'p, biza asosiy berayotgan o'ziga xosligimiz nimada, ya'ni mudarrisni? Masalan, men nimaga aynan mudarris tanlashim kerak? Xo'sh, mudarrisni siz nima uchun tanlaysiz, buni ayta olmayman, lekin farzandingiz uchun baxtli bolalikni bera olamiz. O'zi xohlagan, mazza qilib, yaxshi ko'rib o'qiydigan muhitni bera olamiz. Eng muhimi ham shu. Biz ota-ona kutuvini bilib olib, keyin harakatlanishga nima deydi, harakat qilamiz. Ya'ni birinchi ota-onadan bilaylik, o'zi nima kutyapti maktabdan, bizdan nima kutyapti. O'shanga qarab biz aytamiz, yo'q, biz buni qilib bera olmaymiz. Yoki bu narsa bizda bor. Bizda rus sinflarimizda ham o'zbekcha muhit. Boshlang'ich sinflarda rus sinflarimiz bor, 3-sinfgacha, 4-sinfgacha. Va bularda ham tarbiya darslari o'zbek tilida bo'ladi. Atrofida faqat o'zbek bolalar bo'ladi. Qadriyatlarimiz, muhitimiz o'zbekcha bo'ladi. Hattoki rus ustoz bo'lsa ham. Zo'r. Demak, mudarris va bundan tashqari ingliz tili, IT, robototexnika va asosiy berayotgan ixtisosligi IT va Bizda ingliz tili, IT. Bizda asosiy yo'nalishlar matematika, ingliz tili, IT. Undan keyin arab tili to'garak sifatida, lekin kuchli o'qitiladi. Robototexnika to'garagi bor. Mana shu 5 ta bizda eng ko'p o'quvchilarimiz muvaffaqiyat qilayotgan yo'nalishlarimiz. Bundan tashqari boshqa fanlar ham eng kuchli o'qitiladi. Mudarrisda to'garak, ikkinchi darajali dars degan tushuncha yo'q. O'zi shundoq ham darslarimiz o'ta ko'p emas, ya'ni sonlar 15 ta, 20 ta emas. Bitta sinfda, yuqori sinflarda taxminan 7 ta, 8 ta, uzog'i bilan bo'lmasa 5 ta, 6 ta fanlar bo'ladi va bularni o'qiydi. Hammasiga, hattoki sportni ham, ya'ni karate bilan gimnastika bor, bizda futbol darsi ham qo'shganmiz. O'sha darslardan ham u baho olish kerak, coin yig'ish kerak, ball yig'ish kerak, monitoring yig'ish kerak. E-mudarris degan o'zimizda platformamiz bor. Bu ota-ona doimiy kuzatib turadigan bizni o'rtamizdagi aloqa. Demak, ota-ona unda farzandini kunlik natijasini, oylik natijasini, yillik natijasini, kunlik reytingini, oylik reytingini, ya'ni maktabda nechinchi o'rinda turibdi, sinfda nechinchi o'rinda turibdi, sinflari bo'yicha o'zi masalan deylik, birinchi sinf bo'lsa, hamma birinchi sinf orasida nechinchi o'rinda turibdi, hammasini ko'ra oladi, bila oladi. Bu degani o'quvchi o'sha uchun ham yaxshi natija hamma fandan qilishi kerak. Biz bu yil yangi yana ham buni takomillashtirgan tizim hozir ishlab chiqyapmiz. Yangilik bo'ladi va yaxshi bo'ladi. Ya'ni o'quvchilarni baholashni sal kengaytirish, ya'ni unga ota-ona ham baho qo'ysin, ustozlar baho qo'ysin, o'rtoqlari baho qo'ysin va o'quvchi o'zi uchun qanchalik rivojlanayotgan, faqatgina matematika, ingliz tili, arab tilidan emas, o'zi umuman dunyo qarashida qanday o'zgarish bo'lyapti, munosabatida qanday o'zgarish bo'lyapti, muomalasida qanday o'zgarish bo'lyapti, atrofidagilarni baholash orqali ko'ra oladigan tizim ustida hozir ishlayapmiz. Bu o'quv yilidan 2026-27 o'quv yilidan bu ishga tushadi. Mana Sohibxon aka, har bir ta'lim bosqichini o'zini vazifasi bor. Masalan, bog'cha farzand uchun nima beradi, maktab nima beradi, universitet nima beradi va undan keyingi bosqichlardagi ta'limlar nima beradi. Aynan ba'zilar masalan marketing qilaman deydi, reklama deydi, jalb qilish uchun yoki bilmadim, qanaqadir missiyalar bilan yuklamani ko'paytirib tashlagan. Ya'ni o'zi masalan hozir biz aytayotgan narsalar nimani hisobiga qo'shilgan rejaga, bu bolaga bo'lgan nagruzkani ko'paytirib yubormaydimi? Bir kunda 8 dan 5 gacha shuncha dars. Bu ko'pchilikning savoli, ota-onalarimiz ham bu savolni ko'p berishadi. Lekin biz kundalik dars rejasini shunaqa tuzganmizki, o'quvchilarimizga hech qanday og'irligi yo'q, ya'ni nagruzka bo'lmaydi. Nimaga? Bizda tarbiya darsi, psixolog soati, sport, dam olish darslari kun davomida o'sha og'ir darslar bilan mutanosib holatda, undan keyin undan oldin qilib psixolog bilan, hamshira bilan maslahatlashgan holda qo'yiladi. Dars jadvalini masalan psixolog tasdiqlab bermasa, to'g'ri keladi shu,
bolaning psixologiyasiga ta'sir qilmaydi, aqliga ta'sir qilmaydi, og'irlik qilmaydi desa, ovqatlanish vaqtlariga ta'sir qilmagan holda to'g'ri bo'ladi shu narsa deb hamshiramiz tasdiqlab bersa, undan keyin tasdiqlanadi dars jadvalimiz. Ya'ni o'sha o'zi butun dunyoda yoki ta'lim tizimida yaxshi tendensiya bor. Ertalab og'ir darslar, orada demak o'sha quvnoq darslar, ya'ni amaliy darslar, kunning oxirida esa yoki sport darslari yoki takrorlash darslari bo'ladi. Va bu narsaga amal qilamiz. O'rtadagi masalan bir kunda 8 soat dars, orada 10 daqiqa tanaffus, ovqatlanish vaqtidagi tanaffus, hammasi hisobga olinganda bir kunda o'quvchilarimiz kunini yaxshi o'tkazishadi. Hozircha endi agar yaxshi o'qiydigan o'quvchilarimizda ham, unchalik yaxshi emas o'quvchilarimizda ham, ya'ni unchalik zo'r o'qimaydigan o'quvchilarimizda ham bu nagruskani biz sezmaganmiz. Tushunarli, zo'r. Demak, bolani qabul qilish holatlaridan kelib chiqadi. Albatta. Keyin gapingiz bo'ldim. Yana yaxshi narsa bor bizda mudarrisda matematika, ingliz tili, arab tili darslari o'quvchilarning bilim darajasidan kelib chiqqan holda bo'linadi. Matematikani ham biz o'tgan o'quv yilidan boshlab bo'lishni boshladik. Boshlang'ich matematika, IDS, SAT guruhlari. O'sha bizda boshlang'ichda matematikani o'zi 3 ga bo'ladi. Boshlang'ichda endi agar mental arifmetika, matematika bo'lsa 3 ga bo'linadi. Mental arifmetika darsi alohida o'sha xotirani rivojlantirish uchun, undan tashqari matematikani mantiqiy matematika va o'zimizning general, ya'ni umumiy davlat ta'lim standartiga matematika o'tiradi. Mantiqiy matematika o'sha logika o'tiradi, tanqidiy fikrlash, ijodiy fikrlash hammasi o'rgatiladi. Zo'r. Hozir masalan ota-ona ayni vaqtda aktual bo'lib turgan ingliz tili, IT, arab tili, robototexnika va shu kabi qo'shimcha sifatida sotmoqchi bo'lgan to'garaklari, kurslari hammasi bor. Va professional tarzda. Va aynan biz ko'pchilik biladi bozorda, ota-onalardan ham menimcha ko'pchiligi bilsa kerak, Mudarris akademiyasi arab tili bo'yicha eng yirik o'quv markazlaridan biri. Va bunda ustozlarda salohiyatdan menimcha shubha bo'lmasa kerak. Zo'r. Endi menda savollar bor edi. Mudarrisda faqat o'sha filiallar atrofidagi aholini xizmat ko'rsatadimi yoki yotoqxona bormi mudarrisda? Mudarrisda yotoqxona yo'q. Bizda yotoqxona yo'q. Va hozir nima deydi, rejamizda ham yotoqxona bo'lish rejamizda yo'q. Lekin viloyatdan kelib o'qiydigan o'quvchilarimiz bor. Ular qarindoshlarnikida turadi ko'pchiligi yoki qarindosh, uzoqroq qarindosh turadigan o'quvchilarimiz ham bor. Lekin men bir narsa aytgan bo'lardim. Hozirgi bolalarimiz bizga nisbatan immuniteti pastroq. Ya'ni ota-onadan uzoqroqda o'qigandan ko'ra u bilan birga, ya'ni to'liq mehrni his qilgan holda o'qigani foydaliroq va yaxshiroq. Men ota-onalarga buni ko'p aytaman, ko'p tushuntirishga harakat qilaman. Mayli, balki o'sha viloyatingizda mudarris yo'qdir. Lekin shunga o'xshagan maktablar bor baribir. Chunki 550 bitta maktab dedikmi? Hozir xususiy maktab, 550 dan oshiq xususiy maktab. Bu balki undan ko'p bo'lishi aniq. Bu ancha katta son. Bu degani hamma viloyatda deyarli juda ko'p tumanlarda xususiy maktab bor degan. Va hozirgi xususiy maktablarning hammasi ham yaxshi ishlaydi. Unga majbur. Agar u o'zini ustida ishlamasa, rivojlanishga harakat qilmasa, o'quvchilarga yaxshi ta'lim bermasa, tadbirkorlik subyekti nuqtai nazaridan orqada qolib ketadi. Ya'ni o'quvchi ketishi, uni tanlamasligi ko'payib ketadi. Shuning uchun hamma xususiy maktab ham yaxshi ishlashga majbur. Va xususiy maktablar ko'payyapti. Ko'p savol berishadi, xususiy maktab ko'payib ketyapti, sizlarga qiyin bo'lib ketyaptimi? Yo'q. Xususiy maktab ko'payishidan biz doim manfaatdor bo'lganmiz. Kimdir kelib bizdan maslahat so'rasa, xususiy maktab qilyapmiz, maktab ochyapmiz, ta'sischimiz ham, biz ham zo'r, qayerdan ochyapsiz? Yaxshi joy tanlabsiz. Omadingizni bersin degan gapni xursand bo'lib aytamiz. Ya'ni yana bitta yaxshi ta'lim beradigan dargoh ochildi. O'zi xususiy maktab ochilishi bo'yicha davlatimizda reja bo'yicha orqada ketayotgan ekanmiz. O'zi 2025-26 o'quv yilining oxirigacha O'zbekistonda 700 ta xususiy maktab bo'lishi kerak ekan. Reja bo'yicha 700 ta bo'lishi kerak, lekin hali 550 ta. Ya'ni 150 ta orqada. Yana ko'proq ochilishi kerak aslida. Agar ko'proq ochiladigan bo'lsa, o'sha yotoqli maktablardan ko'ra uydan qaytadigan o'quvchilar ko'payadi. Ular ota-onasining mehrini haqiqiy his qilib va ota-ona bilan ustozni ham hamkorlikda birga ishlashga katta imkon bo'ladi. Mana xususiy maktabda
qancha xizmat turini ko'paytirsangiz, shuncha fokus kamayadi. Mudarris maktabida asosiy eng katta muhim vazifamiz bor ikkita. Birinchisi o'ta sifatli, toza, vaqtida issiq ovqat berish. Bu uchun katta jamoa ishlaydi. Eng muhim jarayonlarimizdan bittasi. Masalan, biz yaxshi narsani aytaylik, oshpazlar jamoasi bizda 4 yildan buyon o'zgarmagan. Bosh oshpazimiz 4 yildan faqatgina ko'paygan, lekin asosiy sostav, asosiy jamoa o'sha oshpazlar jamoasi. Bu eng muhim joyimiz bo'lgani uchun biz ularga hamma sharoitni qilib berishga, ular xohlagan mahsulot doim keladi. Bizni ta'minotchilarimiz ular xohlaganini olib keladi. Ta'minotchi xohlagani kelmaydi. Arzonroqi nimadir yoki qayerdandir osonroq, buni o'rniga buni degan narsa juda qattiq qaraladi. Go'sht o'zimiz jaydari go'sht, dehqon deymiz biz, dehqondan olamiz. 4 yildan buyon o'zgarmagan u. Hamma filiallarimizda bitta qassob, bitta go'sht beradi. O'zimizda o'sha jaydari, mesni deydimi, O'zbekiston go'shtlaridan beradi. O'sha yog' qo'shilmagan, suyak, xullas qattiq qaraymiz bu narsaga. Ikkinchisi ta'lim. O'sha ta'limdagi boya aytganimizdek yuqori malakali ustozlarimiz, tizimimiz, baholash sistemasi, monitoring tizimi, ota-onalar bilan muloqot, bu mana shu ikkita yo'nalish o'zi ancha energiyani oladi va o'shani agar zo'r qilsak, natija yaxshi bo'ladi. Endi buni yoniga biz deylik yotoqxonani qo'shsak, buni yoniga transportni qo'shsak, buni yoniga yana qanaqadir nimanidir qo'shsak, asosiy qarayotgan fokusimiz sifatli ta'lim berish degan fokusimiz kamayib qolishi mumkin. Hozir ko'ramiz bozorda kasb berishga harakat qilayotgan maktablar ko'p. Menimcha buni noto'g'ri deb hisoblayman. Ya'ni men kimnidir tanqid qilmoqchi emasman. Ya'ni har bir maktabning o'z vazifasi nima desa, maktabning eng asosiy vazifasi tarbiya berish va asosiy ko'nikmalarni shakllantirish. Va undan keyin universitet keyingi bosqichda u unga kasb beradi va networking beradi. Boshqa ko'nikmalarni universitetda oladi. O'sha ya'ni Yaponiyada PhD himoya qilgan bir akamizni suhbatlarini ko'rganimda ham aynan Yaponiyada ham bu tizimga juda qattiq qaraladi. Ya'ni maktabda bolani mustaqil qaror qabul qilish ko'nikmasi shakllantiriladi. Boya aytdingiz-ku, ya'ni boladan fikrini so'rash, ya'ni o'sha parkovka yechim so'ralgan. Ya'ni ota-onalar ham mana shu narsaga e'tibor berilsa, juda ham maqsadga muvofiq bo'lardi. Ya'ni masalan, tanlovda xato qilayotgan bo'lsa, tanlovga variantlar berish kerak. Masalan, bu tanlov agar noto'g'ri tanlov qilsa, u tanlov noto'g'riligini erinmasdan tushuntirish kerak. Va biz o'zimizda ham yoki o'sha qaysidir ma'noda qadriyatli va ma'lum bir muvaffaqiyatga erishgan insonlarda qarasangiz, ota-onasi u farzandini fikrini eshitgan, fikrini qo'llab-quvvatlagan va unga ishonch bildirgan. Va shuni asosida bolada haligi ruhiyatida bir shijoat paydo bo'lib, imkoniyatdan foydalangan. Albatta eng katta dushmanimiz beparvolik. Beparvo farzandni aytaylik, bugun maktabda nima o'rganding? Bugun maktabda nima olding degan savollarni berishlik bu farzandni yanada ham demak men yaxshiroq natijaga erishishim kerak. Siz aytgandek, ota-onam oldida uyalib qolsam-chi degan narsalar bo'ladi. Va bunga chuqurroq e'tibor berish kerak. Ota-onalarimizdan ham so'rab qolamiz buni. O'sha oxirgi paytlarda menimcha hamma yo'nalishda texnologiyalar rivojlandi. Yangiliklar bo'ldi. Masalan, hozirgi paytda ota-onalarning aksariyati ishli, masalan, turli xil kasb egalari va masalan, u ta'lim sohasida ishlasin, qurilish sohasida ishlasin, boshqa turli xil sohalarda ishlamasin, o'zini ustida ishlashga majbur. Masalan, kompyuter texnologiyasini o'rganish kerak va o'z-o'zidan rivojlanishda to'xtab qolmaslik uchun ham ko'proq ishiga, kasbiga ko'proq e'tibor beriladi. Va o'z-o'zidan bu tabiiyki farzand tarbiyasiga vaqtni kamaytiradi. Va shuning uchun demak, men xulosa o'rnida tushunishim bo'yicha, ya'ni bir necha qadam xususiy maktab ota-onaga yaqinlashgan. Ota-onani ma'lum bir vazifalarga ko'makchi bo'lishga harakat qiladi. O'sha farzandga aytaylik alohida kursga borib, masalan, men o'zimda aytaylik bitta farzandimni o'sha logoped bilan shug'ullanish kerak bo'ldi. Alohida bog'chaga, alohida logopedga olib borib kelish menga ozgina noqulay bo'ldi-da, bitta bog'cha ikkisi ichida men shunga berishga majbur bo'ldim. Demak, hozir biz bir nechta narsalarni, bolani qabul qilish imkoniyatlarini kelib chiqib birlashtirganmiz va farzandni mustaqil qaror qabul qilishga o'rgatyapmiz.
Ya'ni umumiy maktabni roli katta. Va mudarrisda hozirgi kunda o'sha ko'pchilik maktablarda yetishmayotgan, umuman jamiyatdagi og'ir bo'lib turgan qadriyat, o'sha IT, ingliz tili, robototexnika, arab tili, aynan masalan arab tilida yaqinda o'sha olingan sertifikatlarni men eshitib yoki ingliz tilida eshitib, men ochig'i hayratda qoldim. Yosh yigit qizlarni va men o'ylayman, xudo xolasa mudarrisni tanlagan pozitsiyasi menga qiziq. Ya'ni men ota-ona sifatida men o'zim tanlagan bo'lardim va boshqalarga ham tavsiya qilgan bo'lardim. Va suhbatimiz yakunida farzand tarbiyasida shunaqangi bir ayrim xatolar borki, uni pul bilan ham, vaqt bilan ham to'g'rilab bo'lmaydi. Va mana shu xatolarga yo'l qo'ymaslik maqsadida mudarris maktabi nomidan, ya'ni qanaqa tavsiyalar bera olasiz? Masalan, qanaqa feedbacklar bera olasiz? Qanaqa o'zi ota-ona qanaqa qo'rquvlarni his qilish kerak o'zi? Tog'am rahmatlining bitta gap bo'lardi. Tarbiyaga muhtoj ota-onalar bor sohib derdilar. O'qituvchi birinchi ish boshlagan paytlarimda maslahatlashib turganda shu gap ko'p aytardilar. Mudarris maktabiga mana farzandni biz o'quvchini 3 ta yo'nalishga bo'lib qo'yganmiz-da. Boshlang'ich, o'rta, yuqori. Va har bitta bosqichda, boshlang'ich bosqichda, o'rta sinfda, yuqori sinfda biz qarashlarimiz boshqacha. Boshlang'ich sinf o'quvchilarimizga ko'nikma, tarbiya, asosiy boshlang'ich ko'nikma, ya'ni bola yurishni o'rganish kerak. O'rta sinfda asosiy bilimlar, ya'ni bola yugurishni o'rganish kerak. Yuqori sinfda esa yo'nalish. Qaysi yo'nalishda borsa u muvaffaqiyatga erishadi, ya'ni uchishni o'rganish kerak. Biz shu ketma-ketlikni o'quvchilarimizga qo'yyapmiz va ustozlarimizdan ham talab shu. Farzand tarbiyasida kechikish mumkin emas. Farzand tarbiyasida ikkilanish mumkin emas. Farzand tarbiyasida bir kun ham kech qolishi mumkin. Bir shifokor do'stimiz aytadi-da, hozir tibbiyot o'zgarib ketyapti. Har kuni bitta yangilik chiqadi. Har kuni o'z ustingda ishlashing kerak. Hech bo'lmaganda bitta kitob varaqlashing kerak bir kunda degan gapi bor-da. Men aytaman, demak, ta'lim tizimi undan ham ko'proq harakat qilish kerak. Tibbiyot agar bitta kitob bir kunda o'qiyotgan bo'lsa, demak, ta'lim 3 ta kitob o'qish kerak bir kunda. Ta'limchilar, ya'ni pedagoglar. Va biz xuddi shu qarashni ustozlarimizga singdiryapmiz. Ota-onalarimizga ham aytgan bo'lardikki, bola tarbiyasida ehtiyotkorlik va befarqlik bo'lishi kerak, befarqlik kechirilmaydi. Bugun bitta kichkina xatosiga ko'z yumsak, u ikkinchi xatoni olib keladi. Shunda xato ikkita bo'ladi. U uchinchisi, to'rtinchisi bo'lib kattargandan keyin bizga ko'p keladi. Bolamga gapim o'tmayapti. Bolangizga gapingiz o'tgan paytda qayerda edingiz? Mudarrisning tavsiyasi nima? Birinchi o'rinda bab ota-ona. Ota-ona namuna bo'ladi. Ota-ona shaxsiy namuna bo'ladi. Meni qahramonim otam va men o'g'lim uchun qahramon bo'lishga harakat qilyapman. Ota-onalarimiz ham xuddi shunaqa. Har qanday o'g'il farzand uchun qahramon ota va ota qahramon bo'lishi kerak. Har qanday qiz farzand uchun ona namuna va ona namunadek bo'lishi kerak. Ustozlarimizga ham berilgan tavsiya va talab shu, namuna bo'lishi kerak. Ustozimiz o'quvchiga kitob o'qitish uchun o'zi kitob o'qish kerak. Ustozimiz o'quvchini tarbiyali qilish uchun o'zi tarbiyali bo'lishi kerak, qadriyatlarga bo'ysunish kerak. O'sha uchun mudarrisni so'rovi ota-onalardan va tavsiyasi namuna bo'ling. Farzandingizga namuna bo'ling. Ota sifatida qahramon bo'ling, haqiqiy qahramon bo'ling. Men doim aytaman, men Batmanni, Spidermanni yoki Alpomishni, Mr. Amerika tanlayman ularni. Men bitta odam bilaman qahramon sifatida. Ana shunday stolda biz ijarada turardik. Ijarani puli va bu yoqda 7 sinfdan adashmasam, ota, mana shu kitob kerak ekan, lekin qimmat ekan. Deylik 80 ming so'm ijaraga, uylik to'lovga beradigan pulimiz bo'lsa, taxminan 50 ming so'm kitobga so'rayapman-da. U ijaraga pul yig'iladi. Agar kimdir boshdan o'tgan bo'lsa, ijara pul yig'iladi va qaysidir ham chesada beriladi. 50 ming so'm ijara pulini bermasdan kitobga bergan otam. Kim qahramon shunda? Spidermanmi, otammi? Xuddi shunaqa agar otalar bo'lsa, mana bu muammoni yechish kerak. Muammoni aylanib o'tma, tik qaragin.
Borib mana bundoq qilsang yechiladi, mana bunday qilsang taklifingni harakatga aylantirsang natija bo'ladi degan onalarimiz bo'lsa, farzandlarimizda muvaffaqiyat, farzandlarimizda tarbiya, farzandlarimizda kelajakka bo'lgan ishonch yana ham yaxshilanadi, yana ham rivojlanadi. Ya'ni agar o'zimiz qachonki shaxsiy namuna bo'lsak, qachonki o'zimiz haqiqiy tarbiya beruvchi bo'lsak, ota o'laroq, ona o'laroq, ustoz o'laroq, maktab o'laroq, shundagina xuddi Misr ehromlariga yozilgan bu zamon yoshlari aynib ketyapti degan so'z bizni o'qitayotgan bolalarda bo'lmas. Zo'r. Rahmat Sohib aka. Suhbatimiz juda ham manfaatli bo'ldi. Xudo xolasa mudarris maktabi haqida ma'lumotlar oldik deb hisoblayman. Va aynan jamiyat o'laroq ham xususiy maktablar bozoriga, umuman jamiyatga kerakliligini yana bir bor his qildik. Sizga rahmat. Zo'r Sohibxon aka, ochiqni aytaman, men farzandimni mudarrisga bergim keldi. Aynan qadriyat o'laroq ham boshqa berilayotgan takliflar o'laroq, ya'ni men avval shuncha produkt berilyapti, shuncha taklif berilyapti, lekin narxi qanaqa ekan deb boshida qiziqqanimda narxi ham qulayligi menga qiziq tuyuldi. Aynan bu produktni arzonligini hisobidan emas, o'sha komandani, aynan biznes asoschilarining qadriyati o'laroq ham shunaqa narxi yaxshiligi menga juda ham qiziq tuyuldi. Endi qabul bo'yicha ham ma'lumot bersangiz, ya'ni o'zi qachon qabul bo'ladi? Necha yoshdan olinadi o'zi? Hozir qabul bormi yoki yil davomida qabul davom etadimi? Xo'sh, qabullarimiz hozir 4 ta filialimiz bor. 4 ta filialimizda ham davom etyapti. Ya'ni asosiy qabulimiz yozda bo'ladi. Qayerlarda joylashgan filiallar? Filiallarimiz Sergelida, ya'ni 4-metro bekatida, Yangi hayot bekatida, bittasi Qo'yliq tomonda, 5-massiv o'sha tomonda, 3-filialimiz Uchtepa Kattaqanda joylashgan va oxirgi yangi filialimiz 2000 bu yildan faoliyat boshlayapti. Bu Ibn Sino tarafda, Yangi Toshkent tarafda joylashgan, yaxshi sharoitlar yaratilgan maktablarimiz. Qabullarimiz, hamma maktablarimiz davom etyapti. Boshlang'ich sinflarimizda, ya'ni 0-sinflarimiz hamda 1-sinflarimizda yangi sinflar ochiladi. Yuqori sinflarimizda agar joy bo'lsa, ayrim sinflarga joylarimiz to'liq bo'lgan, ayrim filiallarimizda joy bo'lsa, imtihon asosida qabul qilyapmiz. Siz farzandingizni olib boring maktabga, biz tashxis qilib beramiz. Ya'ni farzandingiz nimaga qiziqadi, qanaqa nimaga salohiyati bor, bizning mutaxassislarimiz, psixologlarimiz suhbat qiladi, ular bilan bilimini sinab ko'ramiz, qiziqishlarini sinab ko'ramiz va xuddi shifokorga o'xshab biz pedagogik tashxis qo'yib beryapmiz. Bunga yo'naltiring yoki bunga e'tiborli bo'ling. Bu bepul. Bu bepul. Bemalol o'sha 4 ta filialimizda ham borib bu tashxisdan ota-onalarimiz siz foydalanishlari mumkin. O'quv yili davomidagi o'quv yili davomida qabullarimiz qanaqa bo'ladi desiz, o'quv yili davomida o'sha bo'sh qolgan joylargagina faqat o'quvchi ola olamiz. U ham imtihon asosida. Boya aytganimdek, biz birinchi ustoz topamiz, keyin yangi sinf ochamiz. Agar biz ustoz hali topmagan bo'lsak, o'sha sinfni, ya'ni ro'yxatga olib turamiz. Yaxshi, bizni qadriyatimizga to'g'ri keladigan, bizni o'sha imtihonlarimizdan o'tgan, yaxshi salohiyatli ustoz olganimizdan keyin yangi sinf ochishimiz mumkin. Mudarrisni kelgusidagi rejalar haqida ham aytib bersangiz, ya'ni qaysi tomonga qarab kengayishni o'ylagansizlar o'zi? Mudarris 2027-yilda yana 3 ta maktab rejamizda bor, 3 ta filial. Bu Toshkent shahrida, chunki hali Toshkent shahrida bizda masalan Sergelidagi filialimizga Yunusoboddan qatnaydigan, Massivdagi, ya'ni Qo'yliq tomondagi filialimizga o'sha Yashnobod, Bektemir tumanlaridan qatnaydigan, Toshkent viloyatidan qatnaydigan o'quvchilarimiz ko'p. O'sha qatnaydigan o'quvchilarimizni masalan Uchtepaga biz Olmazordan, Shoxontohurdan o'quvchilarimiz ko'p qatnaganini hisobiga biz Ibn Sinodan filial qildik. Ya'ni 50 nafardan oshiq o'quvchilarimiz qatnar ekan o'sha tomondan Uchtepaga. Bu ertalabki o'sha tirbandliklar 15 kilometrdan ko'proq masofani hisobiga biz u tomondan filial qildik. Masalan, bu yilgi rejamizda Yunusobod, Yashnobod, Bektemir kabi tumanlarda yangi filiallar ochish niyatimizda bor keyingi o'quv yilida. Undan tashqari bog'chalarimiz soni keyingi o'quv yilida yana 12 tagacha yetkazmoqchimiz. Hozir 6 ta bog'chamiz faoliyat yurityapti. O'quv markazlarimiz soni esa rejalarimiz bo'yicha keyingi o'quv, ya'ni 2027-yilda
20 taga yetkazish. Zo'r. Rahmat Sohibxon aka, ma'lumotlar uchun, tavsiyalar uchun. Umuman mudarris jamoasini bundan keyingi ishlarida muvaffaqiyat tilaymiz. Rahmat. Rahmat.